Assalomu alaykum, hurmatli jigarlar, подписчик lar, Mebeluz obunachilari. Xudo xohlasa, mana bundan kattasini topolmasdan ancha kichikroq deydiyu, ana shunaqalarni qilib qo'ydik. Oppog'idan kendayalarimizni ko'nglini ololmaydigan akaxonlarimiz telefonga chiqaverasizlar. Bittada kendayamiz ko'nglini olib, ertasi kuni sizga chiroyli qilib ovqatlarni manaqa кухонный larni qilib kelib bersa, buyog'i dahshat ketadiyu. Xo'p, bularni обзор iga to'lig'iga keladigan bo'lsak, do'stlar, bunaqasiga 380 joyga tushadi. Bu tarafiga esa 310 joyga tushadigan ishimiz, 7 metr joyga tushadigan ishimiz. Oppog'idan MDF крашеный neoklassika usulida qilib berganmiz, xudo xohlasa, juda chiroyli holatda tushgan ishimiz. Xo'p, buni mexanizmlariga keladigan bo'lsak, hamma yo'g'i vakuum доводчик, 100% столешница lari ham qalin, 4 santimetrligidan zo'rlardan qo'yib qo'yganmiz. Eng qizig'i, do'stlar, buni g'aladonlariga keladigan bo'lsak, g'aladonlari ham bitta odamni bemalol, mana 70 kiloman o'zim. Xudo xohlasa, kendi ham ichiga solib qo'ysangiz ham ko'tarib tura oladi. Bu muammo qilmaydi, urush qilgan mahalda. Shunday zagaga solib qo'yasizlar. Yaxshi kun ovqat qilmagan kuni shu tiqib olasizlar bemalol. Xo'p, do'stlar, buni summasiga keladigan bo'lsa, eng qizig'i varianti 1 metr tepa past hisob bo'ladi. Бытовой lardan tashqari мойка sini qo'yib beramiz, bonus qilib ikkita kargosini qo'yib beramiz, chiroyli tarzda bunaqa kargo, smart мойка lar qimmatidan qo'yib beramiz. 1 metr tepa past hisoblanadi, aka, bular. 3 million 500 ming so'mdan vodiy ichi доставка установка sini ichida qilib beramiz. 3 million 500 ming so'mdan. Buni ichiga mana микроволновка si, unisi, bunisi deb hali o'zinglarni boshinglarni, bizni ham boshimizni og'ritmanglar. Unaqa bo'lmaydi. Bularni отдельный hisob kitob qilamiz. Buni ham qo'shib keling deydigan bo'lsa, siz mana shu ikki ko'rgan komplekingiz 5 million so'm turadi. Qo'shib bera olamiz. Uni ham muammosi yo'q. Lekin обязательно, xudo xohlasa, chiroyli tarzda ishlarimizni aytgan vaqtga, aytgan muddatda olib borib, o'rnatib, chiroyli tarzda установка qilib beramiz. Kimga ishimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, подписка bo'lib, obuna bo'lib, xudo xohlasa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.